Allah Teala sizi bizni yaratgan ekan, yeryüzde yaşash uchun kasbkor qilishimizga, rizqimizga sabab bo'ladigan hatto harakatda bo'lishligimizni ham Qur'onda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sunnatlarida bayoni kelgan. Ana shunday hayotimizni go'zal bo'lishi uchun sabab bo'ladigan omillardan bittasi tijorat. Biz bu borada ko'p gapirganmiz. Hatto Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lmaslardan oldin ham shu ishni qilganliklari, payg'ambarlikdan keyin ham bo'lganligini biz bilamiz. Tijorat bu sunnat amal. Endi tijoratni halol bo'lish uchun uni shartlari bor. Tijorat ba'zida bir kishi o'zi qilsa, ba'zida sherik bilan qiladi. Demak, sherik bilan qilinganda nimalarga e'tibor berish kerak degan savolga ham Qur'on va sunnatda javoblar bor. Zero sherikchilik masalasi bu amonatdorlik, amonatdorlikka amal qilish uchun mustahkam iymon, ishonch bo'lish kerak. Kofir bilan, g'ayridin bilan musulmon agar tijorat qilsa-yu, u aldab ketsa endi xafa bo'lmasin-da endi u. U musulmon emas-da endi, u oxiratda hisob-kitobim bor degan masala e'tiqod yo'q-da unda. Demak, musulmon musulmon bilan sherik bo'lar ekan, endi e'tibor berish kerak bo'lgan masalalar bor. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ الْخُلَطَاءِ لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَقَلِيلٌ مَا هُمْ صدق الله العظيم. داود عليه السلام نين تلدن آيتلي أتبتكي دارواقي كوب شركلر بربرلرغة ظلم قلرلر فقط إيمان كيلترغن ويخش عملرن قلغن كشلرغن ظلم قلمسلر ولر إسا جدا آزدرلر دي بيان قلنغن. Savol tug'iladi. Sherik sherikka o'zi qanaqa zulm qiladi degan savol. Javob shuki, sheriklar bir xil bo'lmaydi. Albatta, sherikni biri kuchli bo'ladi, biri kuchsizroq bo'ladi. Hayotda shunaqa. Bir xil odam sherik bo'la olmaydi. Bittasi juda boy bo'ladi, bittasi bundoqroq boy bo'ladi. Bittasini tanish ko'p bo'ladi, bittasida tanish kamroq bo'ladi. Ana shu vaqtdagi zulm kuchli kuchsizga zulm qiladi. Nega? U yoqqa borsa, bu yoqqa borsa telefon qilib aytirib qo'yadi. Bu zulm bu. Ikkinchisi, biri boy, biri o'rtaroq yoki kambag'alroq bo'lgan sherik bo'ladigan bo'lsa, tijoratda tushib qolsa, endi boyda kambag'alni bo'yniga qo'yib yuboradi sherik ustiga. Bu zulm bu. Demak, Qur'onda bir-biriga zulm qiladigan murod kuchli kuchsizga zulm qilib qo'yishi mumkin. Agar qachon iymoni bo'lmasa, bu yerda biz tilimizda kuchli kuchsiz, boy kambag'al u biz tilimizda. Aslida iymoni bor inson boy bo'ladimi, kuchli bo'ladimi zulm qilmaydi-ku. Biz aytayotgani mana shu oyatni davomidagisiga javob bo'ladiki, illallazina amanu va amilus solihat. Magar boy bo'ladimi, kuchli bo'ladimi, tanish ko'p bo'ladimi farqi yo'q. Iymoni bor, solih amali bor inson zulm qilmaydi. Sherigi bilmay turibdi, uni aqli yetmaydi, bilimi yo'q. Sherikchilikda muammo bo'layapti. To'xta deydi, buni ustiga qo'ysam zulm bo'ladi-ku deydi. Bu bilmagani bilan deydi, men bilib turibman u deydi. Yoki pulda tushib qoldi. Uni masalan shunday naqqa yuborish mumkin, aldab yuborish mumkin. Yo'q, to'xta buni aldagani bilan Alloh taolaning qiyomatda hisobim bor-ku deydi. Demak, musulmon kishi zulm qilmaydi. Alloma Fahriddin Roziy ushbu oyatning tafsirida quyidagilarni aytadilar. Bu oyatdagi xulotodan murod sheriklikdir. Bu o'rinda savol tug'iladi. O'zaro sherik bo'lmagan insonlar ham bir-biriga zulm qiladilar-ku. Masalan, bitta tijoratchi sherik emas, boshqa bir tijoratchiga zulm qilish mumkinmi? Qilishi mumkin, aldashi mumkin. Yaqinda bittasi aytayapti, bir davlatga bordim dedi, ikki marta bordim, ishonchga kirdi, haligi insondan ko'ylak sotib olar ekan, O'zbekistonga olib kelib sotar ekan. O'zbekistonga olib kelar ekan. Uchinchi safar borsa aytibdiki, endi bu sherik doim pul bersam yaxshi mahsulot beryapti, aldamayapti deganda, endi ko'proq pulga mahsulot olgan. U ham aldoqchi odam bo'lganda 100 ming dollarlik ko'ylak bergan. Tasavvur qiling, O'zbekistonga kelib ochsa Madina O'zbekiston ko'ylak turganmish. Borib qaysa yo'q, mana u. Bo'ldi. Eng qizig'i ko'yam musulmon. Men aytayotgan ham musulmon, uni sotgan ham musulmon, g'ayrimusulmon emas. 2-3 ishonchga kirgandan keyin 4-tinchisiga boshqa davlatdan kelsa, men yo'qman deydi, bo'ldi, o'shining kasbi shu ekan. Aldab, shunaqa firibgarlar bor-da, bu meni do'konim, meni joyim, meni firmam deb urar ekan-da.
Haligi bola endi tushib turibdi hozir. Ana shu ma'noda alohida alohida sherik ham sherik bo'lmagan inson ham zulm qiladi. Nimaga Qur'onda sherik deyilgan desa, sababi shuki, sherik bir-birini sirini, nuqtasini biladi. Masalan, men sherigimni qayerda nuqsoni borligini bilaman. Puli qanchaligini bilaman. Uni nomida nima borligini bilaman. Uni ilmiy darajasi nimaligini bilamanmi? Va endi ba'zida bu bir tarafdan, ikkinchi bir tarafdanchi. İkinci bir taraftan onu biladigan tarafım, agar u mendan ko'ra ko'proq ticaret qilib boyib ketayotgan bo'lsa, men hasad qilaman unga. Natijada unga zulm qilaman. Deylik, men bilan ticaret qilyapti, lekin uni boshqa ticaretlari ham bor, boshqa joylari ham bor. Alhamdulillah u dunyo to'playapti-da ko'p sadaqat qilyapti. Alhamdulillah u ahli oilasiga ko'p yaxshilik qilyapti. Alhamdulillah u hayotda yaxshi yashayapti-da, men ko'ra olmaslik qilaman deb aytamanki, nimaga ikkalamiz bitta tijorat qilamiz u boyib ketib zo'r ishlarni qovuradi-da, men hech ortira olmayman deyman-da, hasad qilib zulm qilaman. Keyin nima qilaman, u bilmayapti deb tijoratdagi o'rtadagi puldan o'g'irlayman, olaman va hokazo. Shu uchun Alloh taolo xulato odam murod sherikchilikda zulm bor deyishidan murod alohida odam bir-biriga zulm qilishidan ko'ra sherikchilikniki zulmi qattiq bo'ladi va uniki tez bo'ladi, imkoniyatli bo'ladi. Ana shu uchun Alloh taolo bu borada shu oyatni marhamat qildi dedim. Qarang, daqiq bir nuqta bor. Tafsirun Nablusida kelyapti. Imom Shofiy rahmatulloh alayh ushbu oyatning tafsirida biz bugun buni haligi titrab ketadigan darajada qabul qiladigan bir gapni gapirganlar. Aslida o gap u unday gap emas. Lekin bugungi zamonda bu gap gapirilsa, ko'p odam titrab ketadigan gap. U kishi nima deyaptilar? Oyatni qarang. Sheriklar bir-biriga zulm qiladilar, deyapti. Da magaram iymoni borlar zulm qilmaydi, deyapti. Yuqoridagi oyat kofirlar haqida, deyapti. Zulm qilgan inson kofir u, deyapti. Oyat eshityapsizmi? Bugun ko'p mumnaqa zulmlar, ko'p. Alloh taolo sheriklar zulm qiladilar, illo mu'minlar zulm qilmaydi, deyapti. Zulm qilgan mu'min bo'lmaydi degan. Bugun eshitsin tijorat qilayotganlar, bilmayapti, bilmay qoldi, ko'rmay qoldi, yoki uyida, buyida deb bugun zulm qilayotgan insondan iymon ajrab chiqqan bo'ladi undan. Shuni aytmoqchiman, bugun bir inson zulm qilsa, sen kofir kofir ishini qilyapsan desa, nima deyasan, men musulmonman, namoz o'qiyman deyish mumkin. Lekin aslida Imom Shofiy rahmatullohi alayhi aytayaptilarki, bu yerda daqiq nuqta bor. Oyatda zulm qiladilar deb kofirlarni aytgan Alloh taolo. Mu'minlar zulm qilmaydi deb turib, oyatni oxirida nima dedi? Va qalilum mahum. Ana shunaqa zulm qilmaydiganlar kam dedi. Ko'pchilik zulm qiladi degan. Juda kam insonlar zulm qilmaydi degan ma'noda Imom Shofiy rahmatullohi alayh bayon qilib bergan ekanlar.